Chapalon ham. Sizlar 11-da 2 martalab chapaloysiz. Ismim Zayniddin Shuhratovich Yusupov, lekin meni Zaza degan nik orqali tanishadi. Futbol muxlisiman, fanatiman. 2012-yildan beri Manchester City futbol jamoasiga muxlislik qilib kelaman. Men muxlislik qilgan paytda hali Manchester Cityga men bilishimcha juda ham kam odam muxlislik qiladi. Deyarli qilmasdi ham. Kerak bo'lsa Uzarena tashkil topganda biz Uzarenaga borardik. O't hamma do'stlarim bor edi, o't yoshligimdan o'sgan do'stlarim bor edi. Bitta o'zim borib Manchester City Real bilan yoki Barsa bilan, MU bilan, Chelsea bilan o'ynaganda ham, Liga Chempionovda yoki Angliya Premier Ligi turlarida ham bitta o'zim borib forma shartlarida borib bitta o'zim vulchada o'tirardim. Kerak bo'lsa 50 ta muxlis bo'lsa bitta o'zim muxlislik qilardim. Endi представить qilasizlarmi? Real gol urdi 50 ta odam, "Vo!" deb krichalkalar, baraballar bo'lib, atmosfera zo'r edi. City gol urganda bitta o'zim orqa turib chapga chalardim. 50 ta odam menga qarardi. Lekin bitta men ovozim chiqardi. Mendan baxtli odam yo'q edi. Xursand bo'lardim. Oradan paytli o'tdi, vaqtli o'tdi. City уже top klub bo'ldi. Fan klublarim ko'paydi. Mana shu hammasiga sabab Uzarena. Menga yordam berdi Uzarena, mana do'stlarim, fan klub kapitallari menga yordam berishdi. Muxlislar sonlarim ko'paydi. 2 ta bo'ldik, 3 ta bo'ldik, 4 ta bo'ldik. Kerak bo'lsa Odil degan mana o'zim ekan, Qorasuvdan zo'r ekan, haqiqiy. Kerak bo'lsa mendan ham zo'r Manchester Cityning muxlisi. Keyin Sebzorli ukam Muratnik keldi, u ham ashaddiy muxlis. Akmal keldi, u ham muxlis. Nuriddin keldi, kerak bo'lsa bolalar Yangiyo'l, Sirdaryodan keldi. Qashqadaryodan kelishdi, Man City muxlislari bor ekan. O'shalarni men jamladim, ya'ni qayerda Uzarenada. Mana hozirgi kungacha kerak bo'lsa shu muxlislarim bor, o'shalar bilan aloqadamiz. Men kelginsam kelishadi. 2012-yildan top klub bo'lganimizdan keyin 2013-yilda birinchi APL chempionatini qo'lga kiritdi. Kuboklarni qo'lga kiritishni boshladik va ichki chempionatdan keyin Yevropa miqyosida o'tishni boshladik. Gvardiola trenerlik, главный trener bo'lib kelganidan keyin birin-ketin natijalarga erishishni boshladik. Kerak bo'lsa Liga Chempionov ham qo'lga kiritib berdi. Ichki chempionatda ketma-ket APL chempionat, Kubok FA, Kubok Karabay ko'p kaplarni ham yutdik. Birin-ketin yutishlar, haligacha men natijalar zo'r bo'lyapti. Men bitta narsaga hozir xursand bo'lman, 2024, 2025, 2026 juda ham xursandman. Bu yo'g'i xotirjamman. O'zbekistonda Manchester Cityning muxlislari ko'payib ketdi juda ham. Shundan men xursandman. Уже kerak bo'lsa Real Madrid, Barselona, Manchester United muxlislaridagi shu urovingga chiqyapmiz уже. Chunki O'zbekistonda Manchester City futbol jamoasi muxlislari hozirgi kunda juda ham ko'p. Buni sababini bilasizlar. Abduqodir Husanov. Biz Manchester City futbol jamoasini sevganimiz bilan baribir O'zbekiston milliy terma jamoasida har doim muxlislik qilib kelganmiz. Tim bo'lib bu yil mana chempionat miriga sborni O'zbekiston chiqdi. Biz har doim muxlislik qilib kelamiz. Olg'a O'zbekiston. Zaza qaytdi. Hammalarni, ya'ni Manchester City futbol jamoasi muxlislarini Uzarenada kutib qolamiz.